Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun yangi avtomashinalarimizdan bittasi mana kirib keldi. Monza avtomobilimiz. Bu Monza avtomobilimiz ko'rinishi juda ham chiroyli, yaxshi. Faralari juda ham o'ziga yarashgan. Olda abilsovkalari ham shunday. Hali bunga yangi abilsovkalar baribir chiqib, nomerlari pastga tushiriladi. Oldi juda ham chiroyli bo'ladi. Xo'sh, motorga keladigan bo'lsak, 1.5 lik motor, benzinda. Turbomas, o'zi 1.5 abyom. Xo'p, avtomobilimiz yoritgich chiroqlari juda ham chiroyli, o'ziga yarashgan. 16 lik saka diskasi. U ham chiroyli, yomon emas. Xo'sh, salon qismiga keladigan bo'lsak, eshiklarining yopilishi ham yomon emas. Buni hali qaysidir mashinadan yaxshi, qaysidir mashinadan yomon deyishimiz noto'g'ri. Sababi hali ispitaniyadan o'tgani yo'q, u ham, bu ham. Xudo xolasa, ertaga abzorini qo'yamiz buni, post qilib qo'yamiz. Buni to'liq haydab, hadavoylarigacha tekshirib, yamalarga tushib ko'ramizda bir o'zimizni fikrimizni bildiramiz. Endi shu mashin sistemasida bo'lganimizdan keyin mashinaga aqlimiz ozgina yetarli. Yetarlicha tushunamiz. Sababi avtomashinalarni sotishdan oldin odam o'ziga o'sha avtomashina xalqni talabiga javob beradimi, yo'qmi, o'shani bilish kerak bo'ladi. Nimadir mahsulotni berayotgan vaqtda oldin o'zi ispitaniya qilib ko'rish kerak. Shu uchun mana oynalari knopkada tushiriladi, elektrический. Eshiklarini ochish ham knopkada. Bu qismlari kobalt qismiga o'xshaydi, bular esa spark qismiga o'xshaydi. Ponni tablo. Chiroyli tablo, elektronik tablo. Ruli ham yomon emas. Cruise control bor. Xo'sh, klimat kontrol bor. Mashinada muzlatgich, isitgich hamma qismi bor. Type-C, USB bor. Perekuritel bor. Bitta joyi pultini chotki qilib chiqarmabdi-da, kobaltnikiga o'xshab chiqibdi. Sparktikiga o'xshab chiqibdi. Sparktik shunaqa bo'ladi. Pultini chiroyli chiqarmabdi faqat sparktikiga o'xshab qopti pulti. Xo'sh. Kelib to'xtagan vaqtingizda o'zi avtomatikki avtomashina dvigateli to'xtaydi. O'chadi, harakatlanganingizda yana o'zi yonadi. Xuddi Malibu 2-lardagiga o'xshab ishlangan. Xo'p, yana nima? Bezprovodniy zaryadka bor ekan. Avtomat korobka. Xo'p, lyuki bor ekan. Lyuki ham Gentra'lardagiday. Onix'lardagi bilan pashti bir xil lyuki. Bunda bakovoylarni ligirovka qiladigan qismi детский режим. Stakanchik suv uchun bemalol bu yoqda ham bor stakanchiklar. Multirul. Xo'p. Bar. Yomon emas. Normalni. Kojinni. Sidena koreshniy chiroyli chiqqan gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lmasam qani haydab turib bitta obzor qilamizmi? Ko'ramiz qanday yurishi. Mashinaning yurishi yomon emas, yaxshi. Tunnel datchiklari ham bor ekan, kechki paytga avtomatikki o'zi faralarini qo'shadi.
Maşine yaman emas. Qana bir ko'ramiz. Do'stlar, to'g'risini aytadigan bo'lsam borku, ochiqcha gap, men fikrimni aytaman. Mashina yomon emas, zo'r, lekin Spark bundan tez yuradi. Spark bundan tez yuradi. Adashmasam agar. Buni endi isbotini bilish uchun bitta Sparkmi, bir Nexa 3mi, birontasi bilan sal qo'yib ko'rish kerak-da. Mana aziz yurtdoshlar, konditsioneri o'chirilgan holda Gentra bilan bitta solishtirib ko'ramiz. Qani, qaysi biri yaxshiroq tortadi? Startdamisiz? 1 2 3 Ha, bo'ldi. Joyidan oldi. Joyidan oldi. İki, üç. Chestni aytadigan bo'lsam, mana 100 tezlikgacha ola olmadik. Ming afsus. Biz o'ylagan, biz kutgan natijani bermadi. Monza xonim. Shuning uchun men aytamanki, Gentra baribir legendarli avtomashina. Yaxshi avtomashina Gentra, menga yoqadi. Bu mashina ham yomon emas ekan. Kojinni nimasi, sidenasi yaxshi, yoqdi. Brekda funksiyalari bor ekan qo'shimcha, bular yoqdi. Lekin tortishi konditsioner qo'yib qo'ydim mana ke konditsioner to'g'ri shahar kimdir aytishi mumkin aka o'zi 60 dan oshmay yotibdi-ku deb lekin joyi kelyapti bir haydaydigan bir yurakni bir nima deydi yurakni bir maza qilib turib bir haydaydigan vaqti bo'lib qoladi-da bir 200-250 tezlikda emas 100-120-130 tezlikka chiqarib yuboradi odamlar o'zi bilmagan holatida bir Raksiya holatida chiqarib yuboradi. O'shandaqa vaqtlarda bir bosganingda bir maza qilib bir bossang boshqacha bo'ladi. Ispaniyadan o'tgan avtomobildi va yaxshi bo'lgan avtomobildi. Odamlarga tavsiya qilish kerak, berish kerak. Bizda 12 ham sotamiz masalan. Tracker ham sotamiz. Chestni aytsam, Tracker 12 dan ham bundan ham yaxshiroq. Tracker premieri yaxshiroq. Panorama lyuk. Bu buni bahosiga pasti Tracker berib turibdi-da. Tracker конечно ustuvorlik qiladi bundan ko'ra, 12 dan ham ko'ra. Men Monzani yoki 12 ni yomonlab turganim yo'q. Fikrimni aytib turibman, shu mashina sohasida ishlaganimdan keyin, shu narsani yaxshi bilganimdan keyin xalq so'raydi, aka, qaysi avtomashina yaxshi deb o'ylaysiz? Degan savollarni beradi. O'sha savollarga javoblar mana Monza ili Onyx ili Tracker degan joyga Tracker Lucy yaxshiroq. Xo'p. Mana bular ham plasmas. Karpetkalari yomon emas da lekin baribir manga yoqqan tarafi sidenasi bo'ldi kojini sidena
Sveti judayam chiroyli chiqqan. Agar Gentra avtomashinamizda shunday funksiyalar bo'lganda, vashe chotka bo'lardi. Mana shunday vaqtlarda mana kerak bo'ladi-da. Shustirlik qila olmadi, ochiqcha qilib aytsam. Pavorotda mana bosaman degan vaqtimda shustirlik qila olmadi. Gentra bo'lganda o'zi downi yo'qolib ketgan bo'lardi. Bitta narsa mana bir gaz bersangiz, konditsionerlar o'chib qoldi. O'chib qoldi konditsioner. Az yurtdoshlar, mana bagajı. Bagajı kengligi yomon emas, lekin mana bu nimasini qaranglar. Zapas diska baloni juda ham kichkina ekan. Xuddi ana bu nimalarikiga o'xshab, katta mashinalarda, inomarkalarda, nimalarda bo'ladi. O'zbekistondagida Captiva'larda shularikiga o'xshagan ekan, juda ham kichkina. Monza. Ana abzorimizni ham olib bo'ldik. Bu bizning fikrimiz edi Monzaga nisbatan. Yomon avtomashina emas, qulayliklari ham bor, noqulayliklari ham bor. Shu uchun tanlov o'zlaringizda yurtdoshlar. Buni xudo xolasa yana bir xadovoylarini tekshirib ko'ramiz. Hali bora-bora 2-3 oydan keyin bu ham Onix ga o'xshab uje aniqlashib qoladi. Yanagi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Like bosib qo'yishni unutmanglar. Har bitta avtomashinalarni xuddi shunday qilib abzor qilib boramiz.